Jigarlar, hammaga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bugun yana bitta qisqa 10.04 bo'yicha video qo'yib beraman, chunki o'tgan safargi videoda ozgincha xatoliklar ketib qolgan. Bu albatta men tomonidan uzr so'rayman, chunki hammamiz insonmiz, texnik xatolarimiz bo'ladi. Xo'p, bugun 10.04 qayta azor qilib beraman. Xo'p, 754 haqida hozircha ma'lumot yo'q, chunki zborka qilib bu yoqqa olib chiqishmadi hali. Chiqib qolsa uni ham boshlamiz. Jigarlar, bugun ikkita video, birinchi video 10.04, keyingi video sizlar qiziqqan eng zo'r agregatlar borki, hozir mavsumniki. Shular haqida bo'ladi. Xo'p, jigarlar, ketdi. 10.04 D modeli bu, boshdan aytaman, narxi. Ko'pchilik narxini qiziqadi. Videoda kommentariyada o'qidim. Narxi yo'q. Videoda aytganman, lekin video oxirigacha ko'rishmagani uchun ko'pchilik bilmagan. Xo'p, mayli, shu uchun video boshida aytamiz. Narxini 340 million. 15% subsidiya, 12% NDS bilan. Bu albatta yuridik shaxs fermer xo'jaliklariga amal qiladi. Subsidiya NDS. Xo'p, jismoniy shaxsga NDS ham subsidiya ham qaytmaydi. Buni yaxshi bilasizlar. Bilmaganlar uchun ma'lumot. Xo'p, buni texnik parametri. Bu 4 portion 100 ot kuchli turbo kompressorli mana. Turbo kompressorli variantimiz. Bu yerda mana turbo kompressorlari. Xo'p, 100 ot kuchi va 100 ot kuchilik holatiga narxi juda ham idealni. Vozdux mana maslini. Xo'p, filtrlarimiz, apparaturamiz mana. Ko'pchilik buni so'raydi, zborka shu yerda O'zbekistonda bo'ladi, lekin hech qaysi joyi o'zgartirilmagan. Hammasi to'g'ridan to'g'ri zavoddan keladi. Bu yilgi o'zgargan yangiliklarimizdan, misol uchun mana orqa stop faralari ham boshqacha, sal o'zgargan. Bu yoqdagi faralari ham xullas gidro vaqtlarimiz, naveskamiz ham menimcha sal o'zgargan, chunki oldingisida bunda gidravlika qismi sal boshqacharoq ishlangandi. Va albatta qo'llar ham juda usulenli. Qishloq xo'jaligi vom. Hop. Bitta ko'rib boqamiz. Xo'sh, ketdik. Ko'pchilik so'radi buni gidrobaki. Buni gidrobaki bittalik. Bitta gidrobak bo'ladi. Allohida bo'lmaydi mana. Hop. Jigarlar, konditsioner, magnitofon hamma narsasi bor. Buni ikkala tomondan ham eshik ochiladi. O'yincha farqi yo'q. Ikkala tomondan ham eshik ochiladi. Bismillah. Xo'p, ko'pchiligiga men revers bor deb xato qildim. Bu narsani bitta mijozimiz kommentariyada aka, revers emas, quyon toshbaqa shekilli shu. Biz ko'rgandik deyishdi. Haqiqatan ham quyon toshbaqa, men lekin ikkita rechak nariginisini revers deb o'ylabman. U quyon toshbaqa, ya'ni tezlikni ligirovka qiluvchi rechagimizdan ekan mana. O'zining ziplari bilan, cho'tki ziplari ham. Bunda konditsioner, magnitofonda muammo yo'q mana. Unaqa elemental detallar bunda muammo emas. Zadniy naveskani mana rechaklari juda chiroyli, akkuratni qilingan. Qolaversa, faralarniki ham o'ng tomonga olingan. Xullas idealni. Bismillah. Xo'p. Jigarlar, texnika absolut yangi. Absolut. Chunki bu tug'ilib chiqyapti, sotilyapti. Buni nima deydi? Sal bunga talab kuchliroq bo'lgani uchun shoshilib qolasizlar. Pastdagi raqamlar, lizingga olaman deganlar akalarga 30% bilan 3 yil, 5 yilgacha harakat qilamiz lizing qilib berishga. 3 yil aniq, 5 yilga harakat qilamiz, va'da bermaymiz. Xullas shu. Kevrasizlar, pastda bizning raqamlarimiz. Bismillah. Sizlarni kutib qolamiz. Pastdagi raqam bizniki. Ko'pchilik muzaffar. Yana qanaqa texnikalar bor? MTZ traktorlari haqida so'raganlar uchun ham MTZ traktorlarida ham yaqinda yangilik qilamiz. Buni ham kutib turinglar. Yaqin kunlarda u bo'yicha bitta obzor qilib beramiz. Hozir Lowell va hozir Lowell trendda. Sog' bo'linglar.